payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uh, demak isro merosiga chiqqanlar bu hijratdan uh, oldin makka davrida uh, bo'lgani uh, bil ittifoq masalan eng arjah uh, uh, ma'lumotga ko'ra bu voqea hijratdan demak bir yil oldin uh, uh, qoblal hijrati bi sana deyiladi hijratdan bir yil oldin uh, demak bo'lib o'tgan uh, ana o'shanda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uh, mo'jizaviy sayr qildirilganlar ha billah subhanallahi asrobi add deyiladi alloh taolo sayr qildirdi bandasi muhammad sallallohu alayhi vasallam deydi payg'ambar o'zi sayr qilmaganlar ayrim kitoblarda maqolalarda yoki ma'ruzalarda payg'ambarimiz sayr qildilar degan jumla o'tib ketib qoladi yo'q sayr qildirildilar olloh sayr qildirgan payg'ambarimizni mo'jizaviy sayr bo'lgan bu o'sha jabroil alayhissalom vositasida shunda demak birinchi makkadan quddusga borib u uh, yerdan masjidul axsodan uh, keyin yuqoriga ko'tarilib yetti qavat osmonda uh, bir qancha payg'ambarlar bilan ko'rishib keyin o'sha koinotni chegarasiga yetib borganlarida o'sha sidratul muntaho o'sha uh, ya'ni chegarada uh, uh, joylashgan daraxt ma'nosi uh, nomi o'sha sidr uh, deyiladi hop buni uh, nilufar daraxti ham uh, deb oloviddin uh, mansur domla ustozimiz tarjima qilganlar qur'on malar tarjimasida xullas bu ham mo'jizaviy daraxt aynan bizani yer yuzidagi daraxtlarga o'xshamaydigan daraxt uni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rganlarida bu nima barglari xuddi filni qulog'idek katta mevalari ko'zacha ko'zachadek shaklga ega va u tuslanar edi tovlanar edi shunaqangi tuslar ediki ko'z qamashib ketar edi shuni bir tusdan bir tusga bir rangdan bir rangga o'tib shunaqangi bir chiroyli e, e, ko'rinar gavdalanar ediki e, buni inson farzandi tasvirlab berolmaydi tavsiflab berolmaydi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytib o'tganlar demak bu buning joyi e, o'sha şey koinot o'sha e, olloh şey yaratgan koinotni eng yuqori chegarasida joylashgan daraxt ekan muntaho o'zi chegara degani intiho nihoyat degan so'zdan kelib chiqqan u uh, o'sha sidra ya'ni bitta daraxt oxiridagi toy toyvada ya'ni bitta daraxt ekanini bildiradi daraxtlar daraxtzor emas bitta daraxt bo'lganini bildiradi demak sidr daraxti deyiladi uni sidr daraxti deymizmi nilufar daraxti deymizmi bu aynan falon daraxt deyolmaymiz falon daraxtga o'xshat olmaymiz chunki u mo'jizaviy daraxt bo'lgan yani buni faqat o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan bilib olamiz